Assalomu alaykum, to'rdagi kitob anglag'uchi do'stlar. Biz Abdushukur Muhammad yozgan Kurash o'lmaydi degan aslimini o'qishni davomlashtiramiz. Tema: Chulunqaydagi kunlar. Ular Chulunqayga berib uzoq o'tmay, Osmonjonning ishlari hal bo'lib, Urumchiga ketdi. Osmonjon o'ltirgan uy Tillaxon va Sultonjonlarga qoldi. Bularning Chulunqayda qonunliq nupusi bo'lmaganligi uchun dehqonchilik qilolmaydi. Yilimi yaxshi, Osmonjon Urumchiga mengishdan ilgari yeza va kanit boshliqlariga Sultonjonni bir-birlab tunishtirib qo'yganligi uchun ko'p jihatlarda bek qiyinchilik tortib ketmadi. Ammo turmushni qamlash uchun yanada o'zlari tirishmasa bo'lmaydi. Sultonjon qo'li aplik odam edi. Turmushdagi har xil hunarlardan xabari bor edi. Soz chilish, naqsha aytishga mahir edi. Uyg'ur tibobatiga qiziqatdi. Uning ustiga qo'lida uzoq yillardan beri tiqib saqlab yurgan Uyg'ur tibobat kitobi bor bo'lib, ba'zida kitobga qarab, ba'zi oddiy dorilarni o'zi yasaydi. Endi uning bu hunarlari uningga yangidan chiqish yo'li hozirlaydigandek qiladi. Sultonjon Chulunqayga ketgandan keyin Chulunqayda hukumat tarafidan ochilgan maxsus doktorxona yo'qligini, davolanish uchun alaydan G'ulja shahriga berish kerakligini his qildi. U G'ulja shahriga bir qism dorilik o'simliklarni va dorilik o'simliklarning urug'ini olg'ili kirdi. G'ulja shahriga kurashmu dadisiga agishib birga kirdi. Sultonjon o'ziga kerakli narsalarni olgandan keyin kurashga balalar og'ziga silib isqirtib o'ynaydigan bir pushtak bilan uzun kampit ilib berdi. Pushtak kurashni bekmi qiziqtirdi. U uyga borg'icha yo'l bo'yi pushtakchilik mangdi. Kurash uyga kelibla pushtigini avaylab chuvdi. Pushtak nihoyat oddiy yasalgan bo'lib, kichik qalay parchasi bilan ozroq latta bo'lsa pushtakni yasag'ili bo'ladi. Kurashning pushtakni yasayalaydiganligiga ko'zi yetdi. Ammo pushtakka kerakli lattani uydan topqili bo'lsa-mu, qalay yo'q edi. Qalay bo'lmasa, pushtakni yasag'ili bo'lmaydi. Tuyuqsiz uning esiga bir ish keldi. U dadisi ilib bergan uzun kampitlarni kichik-kichik parchalab, faqira qog'ozga yo'gidi. Andin ko'chaga chiqib balalarga kampit sotdi. Puli yo'qlarga qalay quta akilishni buyurdi. U chaqlarda muxurka asosan to'psidan tortib ochadigan qalay qutida keldigan bo'lib, bunda qutilarni tamaka chekadigan har qanday uydan topqili bo'ladi. Balalar birdamla shuncha ko'p tamaka qutilarini ilib kelishdi. Kurash qalay quta topqanligiga, balalar tashinib yotgan qalay qutiga kampit tegishib yeganligiga xo'sh edi. Kurash qalay tamaka qutilarini uyga akilib, pokiz yuyib tozaldi. Orqadan pushtakka mos kelgudek qilib qaychi bilan kesdi. Onasi Tillaxondan kerakli latini ilib, kesib tayyorladi. Hamma narsa tayyor bo'lgandan keyin pushtakni bir-birlab yasashga boshladi. Kurash yasagan pushtaklaridan birinchi qatimda muvaffaqiyat qozondi. Kurashning bu g'albisidan onasi Tillaxon, dadisi Sultonjon va singillarimi xo'sh bo'ldi. Kurash singillari bilan birlikda birdan pushtakni chilib ko'chaga chiqdi. Mahaldagi balalar birdamla ularning atrofiga o'lashqili turdi. Kurash pushtaklarni puli borlarning puliga, puli yo'qlarga har xil yemekliklarga tegishdi. Kurashning bu tirishchanligidan uydagilarning hammasi olamcha shodlandi. O'g'lining bu ijodiyatidan Sultonjon ilhomga keldi. U kaptarvozlarning kaptarga bog'laydigan pushtikidan tepib kelib, uni o'zgartib yasidi va kaptar ushqanda texmi ullik g'o'ngildab ovoz chiqadigan qilib yasidi. Har holda ular ozroq bo'lsa-mu tirikchilik yo'lini topgan edi. Sultonjon ko'chada chorva doktorxonasida tarjimonlik qilgan kunlarida ayg'ir, buqa va qo'shqarlarni qanday pichadiganligini ko'p ko'rgan va o'zimi bir necha qitim sinab boqqan edi. Uning bu hunari bu yerda eqib qoldi. Uni yiroq yaqindan izlab keldiganlarning oyog'i uzilmaydigan bo'ldi. Ikkinchi yili Sultonjon tergan bir qism dora o'simliklari va odatdagi ko'ktatlari yaxshi o'xshidi.
u e'tiborlab saqlab kelayotgan Milliy tibobat kitobidagi retseptlarga asosan bir qism oddiy dorilarni yasab chiqdi. Qursoq og'riqi, bosh og'riqi, zardisi qaynash va boshqa oddiy kasallarga o'rtaq ishlatadigan dorilarni yasadi. Bo'libmi, bu davrlarda ocharchilik va nachar yemaklik sababidan zardisi qaynaydigan, maydisi og'riydigan, eg'izdan seriq suv yanadigan kasallar ko'p edi. O'ylamagan yerdan Sultonjonning bu dorilari bu xildagi kasallarga foyda qilib qoldi. Sultonjonning nomi Yiroq yaqindagi mahallalarga tarqalishga boshladi. Garchi ular bu yerga qora nopus bo'lsa-mu, kunlari kuchadagidan ko'p yaxshi o'tib. Tillaxon mahallada bola tug'dirib tug'ut onasi bo'lib qolgan edi. Tema kurashning tunji naqshisi. Sultonjon duttar chilishqa, naqshi aytishqa mahir odam edi. Chulunqay mahallasiga kelgandan keyin Yiroq yaqindagi mahallalardan o'ziga o'xshash naqshi sazga qiziqadigan bir qism ulfatlarini topgan edi. Bekar qolgan ba'zi kashleri ular Sultonjonning uyiga tambur ravoblarini ko'tarishib keladi. Bu chaqlarda sazlarni uchuq ko'tarib yurish mumkinchiligi bo'lmaganligi uchun qatmuqat latlarga yo'gab, tambur va ravoblig'i bilinib qolmagudek holda ko'tarib kelishadi. Qarаңғы tushganda birdan asta keladi. Keldiganlar kelishib bo'lgandan keyin eshik derazalarni dum taqab, derazlarga qora kigiz tortib, ondan sazlarini chalishga boshlaydi. Tillaxon uyda bor narsalar bilan tamoq tayyorlaydi. Ular tamoq yegach, hol-mung bo'lib, duttar, tambur chalishadi, naqsha aytishadi. Sultonjonning duttar chalishga alohida ishtiyoqi bo'lib, duttar qo'liga chiqqan hamon duttarning ovozi bilan tang mung'i cho'kib, dunyoni unutib ketadi. Namratlik va tugamagan siyosiy kurashlarning dastidan hayotning ta'mi qolmagan bu kunlarda bir yerga yig'ilib ancha-muncha hang-mung bo'lishmi ancha osonga tushmaydi. Sultonjonning eng yoqtirib aytadigan naqshlarining biri havoda bulut ko'nglim edi. U har qitim mushu naqsha orqali ishidagi butun dardini, ko'nglidagi hasratlarini chiqarib o'tmoqchi bo'lganda qiladi. Bundaq chaqlarda kurash dadisining yinida o'ltirib, padi bisiyotgan qo'llariga, duttarning torlari ustida o'ynayotgan barmoqlariga havas bilan qarab qoladi. Ba'zida bag'rini duttar qilib chilib, dadisini do'rab boqadi. Dadisining duttar chilayotgan vaqtidagi mungluq holati, muzika udariga bog'langan bosh harakati ichiga o't soladi. Balalik qalbidagi hasratlarini xuddi dadisidek duttarning torlarini urush bilan chiqarib etishni orzu qiladi. Ular ba'zida tong otqucha o'ltiradi. Bundaq chaqlarda onasimi, singillarimi uxlab qoladi. Lekin kurash ko'zlarini mit qilmay dadisining yonida o'ltirib tong otqizadi. Odatdagi kunlarda duttar qat-muqat lattiga yo'gilib, to'rga tizib qo'yilgan yotqan ko'rpaning orqasida saqlanadi. Sultonjon bolalarning duttarni xalagancha ilishiga ruxsat qilmaydi. Bugun kurash duttarni chilib beqish uchun tiqib qo'ygan yeridan oldi. Bilmasmi, dadisiga o'xshash padilarini bisib tirangshib boqdi. Dadisi çalğan naqshining ahangining padining naridan boshlanganligini xeyli ko'rib olgan bo'lsa-mu, ammo yanada qalmashtirib çalolmayotdi. Kurash bugun xeyli uzoq tiringshitib boqdi, ammo qalmashtira olmadi. Keyin dadisining kelib qilishidan ansirab, duttarni yana burunqidek yo'gab aslidagi joyiga tiqib qo'ydi. Kurashning bu xil tirishchanligi xeyli uzun davomlashdi. Bir kuni sazandilar yana yig'ildi. Ular saz chilib harganda parang'a tushdi. Kurash fursatdan foydalanib duttarni qo'liga elib chilishga urinib boqdi. Chilishi bek qolmishib ketmagan bo'lsa-mu, ammo qo'l harakatlari burunqidan xeyli yaxshilanib qolgan edi. Ba'zida ahang'imi kelib qoladi. Buni ko'rgan mehmonlardan biri: "Bolam, seningmi dadangdek duttar chilishga havasing bormi? Kel, men sana bir parda o'gitib qo'yay. Qolganini o'zing tepib ketalaydiganda qilasan", dedi.
Küreş mehmanın hiniga berip olturdy. Mehman küreşke pədini qandaq besiş, tarini qandaq uruş haqqida birdem savat bergendan keyin ahang ögütişke başlady. Ajab bir bala işken bu, çiçek munchaqqa o'xshaydi. Küreşning tunji ögengen ahangi mushu idi. U mushu ahangni xel uzun chilib yurdi. Keyin dadisi Sultanjan o'g'li küreşdiki dotlarga bo'lgan ishtiyaqni ko'rib, uningga yana bir munch ahang va pardalarni o'gitib qo'ydi. Shuningdan keyin küreş asta-asta boshqa ahanglarni o'zi tepib chala oladigan bo'ldi. Shunday qilib, bu qitimliq kitob o'qishimiz bu yergacha bo'ldi. Kelar qitim ko'rishaylik, xayr xo'sh.